Sani yuzimga urding. Bir qiz uchun do'st sotish, bu juda yomon. Bundan keyin hurmating bo'ladi omon. Bir qiz uchun, sevgi uchun xor bo'lding, bolam, bir qiz uchun.